tarixdagi haqiqiy shaxslar va voqealardan ilhom olingan holda tayyorlandi. Ehtirom Sulton Abdulhamid Xon Hazratlari Al-Muzaffar doimo. Gap Paşa. Sizning amringizga ko'ra kecha Ahmad Paşa va Usmon Paşa soxta Sahihul Buxoriy kitobini yoqib yuborishdi. Yaxshi Paşa, yaxshi. Agar bu kitobni yoqib yubormasaydik, Islom uchun katta zarar bo'lardi. Boshqa masalalar ham bormi, Paşa? Ha, sultonim. Sizni Tasim Paşa kutmoqda. Unday bo'lsa, ketdik, Paşa. Nima bo'ldi, Paşa? Hukmdorim, bir ajoyib voqea sodir bo'libdi. Qanday voqea sodir bo'libdi, tinchlikmi?
sizga hozir batafsil aytib beraman. Hukmdorim. Xullas, bir yahudi bir kichkina uyda yashar ekan. Uning yon atrofidagi barcha qo'shnilari musulmonlar ekan. Xullas, o'sha kuni Alisam ukam yaxshimisan? Yaxshi, rahmat aka jonim. O'zingiz yaxshimisiz? Keling, o'tiring. Tinchlikmi akajon, asabiy ko'rinasiz? Asabiy ko'rinaman-da. Yo'lda musulmonlarni ko'rib qolsam, nafratim va asabim qo'zib ketadi. Ko'chada ketayotib, ikki kofirni ko'rib qoldim, ya'ni musulmonlarni. Xo'p, shu kofirlarni ko'rsam, o'zimni tutolmay qolaman. Yana bir marta ko'rib qolsam, o'zimni tutolmasligim aniq. Sabr qiling, aka. Maqsadimizga nima bo'lsa ham erishamiz. O'pti, unda men yotay. Ertaga yana gaplashamiz. Unday bo'lsa mayli aka. Yana bir ahmoqlik qila ko'rmang. Sultonim, shu kundan so'ng ertasi kuni o'sha yahudiy uyga qaytayotib yana o'sha musulmonlarni ko'rib qolibdi. O'sha yahudiy birdan to'xtadi. Xayollaridan har xil yomon fikrlarni o'tkaza boshlabdi. Masalan, payg'ambarimiz haqlarida sallallohu alayhi vasallam. Sallallohu alayhi vasallam. O'ta yomon haqoratlarni o'ylay boshlabdi. Va oxir oqibat musulmonlardan biriga qarab chiday olmay, bor ovozi ila Payg'ambar Efendimizni haqoratlay boshlabdi. Bu so'zlarni eshitgan o'sha musulmon ham chiday olmay, darhol javob qaytaribdi. Bu shaxtidan qaytmagan yahudi esa yana ham chirkin so'zlar ila shu haqoratini davom ettiribdi. Bu chirkin so'zlarni eshitgan musulmon oxiri chiday olmay, o'z to'pponchasini olib o'sha kofirni ota boshlabdi. Kech bo'lib qoldi. Negadir akam kelmadilar. Tinchlikmikin?
ekan? Kim tashab ketdi ekan? Sizning ajangizni musulmonlardan biri o'ldirib ketdi. Sizga sodiq yahudiylardan. Yana shu kofirlarmi? Halin qolmoqmi? Qozi janoblari. Men yahudiylardanman. Kecha akamni o'ldirib ketishibdi. Kim o'ldirdi? Qandaydir bitta musulmon o'ldirdi. Men o'ldirdim. Sen muding? To'xtang. Kechiring qozi janoblari, o'zimni tuta olmay qoldim. Sening isming nima? Nega munakasini o'ldirding? Sevgan odamimni haqorat qildi. Shuning uchun o'ldirdim. Haqorat qilgani uchun o'ldirish kerakmi? Nima deb haqorat qildi? Sevgan odamimni, ya'ni payg'ambarimizni haqorat qildi. Sallallohu alayhi vasallam. Kimni? Rasulullohnimi? Qaysi qo'lingiz bilan o'tdingiz? Qo'lingizni bering. Baraka toping. Men bu yerga adolatni izlab kelsam, bu yerda adolat yo'q ekan. Men sultonga arz qilaman. Qozi janoblari shu ishni qilgandan so'ng Xo'p. O'sha yahudi sizga shikoyat qilish uchun kelibdi. Shunaqami? Ha sultonim. Unday bo'lsa shu qozi bilan yahudiyni ertaga huzurimga olib keling. Shu qozining jazosini o'zim beraman. Paşa. Hukumdorum, kecha aytganingizdek, qozi janoblari va yahudiy sizning amringizni kutishmoqda. Unday bo'lsa, kirishingiz mumkin. Avvalo meni huzuringizga qabul qilganingiz uchun katta rahmat. Arizamni ko'rib chiqqaningiz uchun tashakkurlar. Men bu yerga adolatingizga ishongan holda keldim, sultonim.
Sizning arizangizni ko'rib chiqdik Yahudiy janoblari. Adolatimizga hech shubha qilmang. Allohning izni ila adolatli qaror qabul qilamiz. Taqsim Pasha hammasini aytib berdi. Batafsil eshitgan bo'lsangiz. Qaroringiz nima sultonim? Mening qarorim qog'oz javoblarini surgun qilaman. Agar bu qarordan mamnun bo'lgan bo'lsangiz, chiqishingiz mumkin. Rahmat sultonim. Tangri sizga uzoq umrlar bersin. Ammo sultonim, nega unday qildingiz? Sultonim, sizning amringiz men uchun farzdir. Lekin to'xtang qozi javoblari. Men hali qarorimni to'liq aytmadim. Siz surgun qilinasiz. Madina shahriga. Payg'ambarimizning sollallohu alayhi vasallam ro'zalarini siqirishga. Sollallohu alayhi vasallam. Siz payg'ambarimizni haqorat qildirmadingiz. Buning jazosi, ya'ni mukofoti shunga loyiq edi. Sultonim, bunday mukofotni kutmagan edim. Bu mukofotni menga loyiq ko'rganingiz uchun nima desam ham oz. Axir payg'ambarimizning ro'zalarini supurish har kimga ham nasib qilavermaydi axir. Sizga qancha tashakkur etsam oz. Qancha tashakkur etsam oz. Izn bersangiz qo'lingizni bir